qayerga qilsa qo'lim yetadi, qo'lim yetadi, lekin sen hech kiming yo'q. Men seni baribir sig'dirmayman deb o'sha yerda ham gapirib o'tiradi. Ishchi xodimlar shu gapni menga aytishadi. Mana bu boshlig'im qandaydir meni tinchlantirishga anaqa qildi. Ya tuhmat qilishni, arizani so'rovga o'tishini mi bilmayman. Men oqlanib, men tomonga ekspertiza xulosasi chiqqandan keyin rahbarim hech qayerga murojaat qilma, hech qayerga borma. Bizni ustimizdan arz qilsang, oxirgini o'ylab ishla. Mana bu ishxonamda millatchilik, ko'proq meni chetlatish, hammasi kamsitish, menga baqir chaqirlar. Orada uyda ham yotib qoldim. Yotib qolib, oyoq qo'lim ishlamay qoldi. Boshimda farzandim turardi. Ayajon, hech qanday siqilmay, hammasi yaxshi bo'ladi. Hatto shunaqa narsalar bo'ldiki, nohaqliklarga chidolmadim. Keyin tez yordam avtomashinasi kelardi. Uyimga nima bo'lyapti desa gapira olmasdim. Hatto shunday hayajon bo'lib, qo'rquv bosardi, xavotir bo'lardi. Axir yashashni xohlamasdim. Bu rahbarni qilayotgan xatti-harakatlaridan. Sizni ko'magingiz kerak bo'ladi. Men yolg'iz onaman. Kimga dardim aytishimni bilmayapman. Qayerga murojaat qilsam? Assalomu alaykum. O'zimni o'zbek xalqim, yurtdoshlarim, meni ko'rib turgan vatandoshlarimga hamda O'zbekiston Respublikasi prezidentimiz Shavkat Miromonovich Mirziyoyevga murojaat yo'llamoqdaman. Murojaatimning mazmuni shundan iboratki, men Usmonova Xurshida Ahmadjonovna ariza yozgan maqsadim va ko'rsatuvga mana bu murojaat qilayotganim Angren shahar issiqlik energiyasi duk korxonasida 2015-yil 4-maydan hozirgi davrga qadar ishlab kelmoqdaman. Shu yillar davomida ayni shu korxonada ko'p aziyatlar ko'rdim. 2015-yil 9-dekabr kuni O'zbekiston Respublikasi Bosh prokuraturasiga ishonch telefoniga 10.07 ga shikoyat qilganimdan keyin korxona rahbarim tomonidan menga qaslashib taziqlar o'tkaza boshladi. Hanuzgacha davom etmoqda. Nozirlik ishini bajarib yurgan vaqtimda ko'p qavatli kvartal fuqarolarini menga nisbatan teskari qilib, ularning haqiqiy imzolarini men tomonidan qo'yilgan deb tuhmat qildi. Lekin korxona tomonidan menga qasddan tuhmat qilgan korxona rahbariga hech qanday chora ko'rilmadi. Shu qadar tuhmatlar asosida buyruq asosida ishdan bo'shatildim. Sud buyrug'iga asosan haqiqat qaror topib, ishga tiklandim. Ishga 2016-yil bolnitsada yotganimda bu tuhmatni eshitib, bolnitsaga tushib qoldim va bolnitsadan kelganimdan keyin meni nohaqdan ishdan bo'shatib yubordi rahbarim. Rahbarim Muhiddinov Husanxon Hoshimxonovich. Shundan so'ng men ishga Ohangaron fuqarolik sudiga ishga tiklash haqida murojaat arizasini yozdim, da'vo arizasini kiritdim. Arizamda ko'rsatilgan vajlar hammasi tasdig'ini topdi. Lekin nohaqdan bo'shaganim men 3 oy ishga qo'ymasdan oyliksiz va pul maoshsiz qolib ketdim. Farzandimni boqishdan qiynaldim. Va 2016-yil 22-sentyabr kuni sud qarori men tomonga odilona va adolatli hukm chiqardi. Ishga keldim. Ishga kelgan paytimda ijrochi meni ishga olib keldi.
va ishga olib kelgandan so'ng direktorim, men seni baribir qo'ymayman, baribir men seni quritaman, bu yerda ishlolmaysan deb menga baland ovozda qo'pol muomalada bo'ldi va rahbarimga aytdim, sizni unday deyishga haqqingiz yo'q, meni nima aybim bor dedim, men mani qo'limda qarorim bor, ishga tiklandim desam ham baribir men seni qo'ymayman. Sen imzolarni o'zing qo'ygansan, sen 8-iyun kuni 2016-yil ishlamagansan deb menga qasddan tuhmat qildi va tuhmat jarayonida men bu holatga tushib, nima desam bo'ladi, ruhan o'zimni nima qilishni bilmay qoldim va o'shandan keyin men sog'lig'imni yo'qota boshladim. 2016-yil ishimni tiklaganimdan so'ng menga qo'ng'iroq qo'l telefonimga telefon qilishdi. Ichki ishlar, Angren shahar ichki ishlar tergov bo'lim boshlig'i Obid degan ismli tergovchi menga telefon qilib, siz bir kelib ketasiz opa, ustingizdan jinoyat ishi qo'zg'atilgan dedi. Nima sababdan desam, Angren shahar prokurori Abdunabiyev Abdurayev aka qo'zg'adi deb menga qo'l telefonimga telefon qilib aytdi. Va men hayron bo'ldim va zudlik bilan farzandimni olib ichki ishlar idorasiga tergov bo'limiga bordim. Borganimda tergov bo'limini boshlig'ining xonasida 3 erkak o'tirgandi. Va nima sababligini aytsam, ular menga sizga dela qo'zg'atilgan deb delani ochib, 228-2 va 3-chi qismlari qo'zg'atilgan deb menga hammasini delani ko'rsatib aytdi. Men hayron bo'ldim, nima sababdan faqat advokat olasiz yo o'zingiz haqqingizni himoya qila olsangiz advokat olasizmi, olmaysizmi, u sizni ishingiz dedi. Kim dedim, rahbaringiz ishlayotgan issiqlik energiya korxona rahbaringiz Muhiddinov Husanxon nima ariza bilan murojaat qilgan dedi. U yerda ishchi xodimlar, rahbariyat xodimlari ko'pchilik menga nisbatan hammani ishchi xodimlar qarshi qilib, qo'l ostidagi xodimlar bilan birgalikda til biriktirib, rahbarim Muhiddinov Husanxon va bosh muhandis bo'lgan Eshanchayev Olimxon hammasi birgalikda bo'lib menga ustimdan ariza tushirgan. Va tergov jarayonida katta tergovchi leytenanti Jumayev Farhod menga tergov o'tkazishni boshladi, tergov jarayonini boshladi. Va men tergovga har kuni kechayu kunduz qatnadim. Hech qanday tinchligim bo'lmadi, halovatim bo'lmadi. Uyga kelaman, farzandim hatto kasal bo'lib qolgan kunlar bo'ldi. Shunaqa azoblarni chekdim. Tergovdan kechasi soat 1da, 2larda ham qolib ketardim. So'raganimda menga to'g'ri gapni gapirmasdi. U xonaga kirardim, bu xonaga kirardim. Hamma tergovchilar ustimdan mazax qilishib kulishardi. Va kamsitishga harakat qilardi. Opa, nima ish qilib qo'ydingiz? Ustingiz ariza tushgan. Endi siz har kuni qatnaysiz. Qo'lni o'zingiz qo'yganmisiz, yo'qmisiz? Odamlarning imzosi siz qo'ygan qanaqa imzolar? A siz ishlash jarayonida Angren shahar 5-chi kvartal 5-chi va 7-chi uylarni imzosini siz qo'yganligingizda ayblanyapsiz. Xo'p, men ayblansam 27 ta xonadonni kirib, shochik issiq suv hisoblagichini men nazoratdan o'tkazganimda va kirganimda uyda egalarini o'zlari imzo qo'ygan. Lekin imzo qo'yganini bular tan olishmadi. Chunki men sudga qatnagan paytimda, ishga tiklangan paytimda 5-chi kvartal, 5-chi dom, 7-chi uy kattasi, Sayyor opa bilan til biriktirib turganini devorda ko'rdim. U til biriktirgan paytda bizga mahsulot sotish bo'limining boshlig'i Akilxon Bostonxon va issiqlik energiyani uzatish tepловой inspeksiya начальнигi Tatyana Ligay va 2-3 xodimlarimiz bor edi. Ularni ko'rdimda men indamay to'xtab qoldim. Keyin
o'shalarni men aytganimda tergovga kelib tushuntirganimda tergovchi meni qo'rqita boshladi. Siz hech qanday 5-kvartalga bormaysiz. Tergov jarayonida faqat bir oyog'ingiz shu yerda bo'ladi. Mana shu yerga kelib qatnaysiz. Hech qanday ular bilan bormaysiz, gaplashmaysiz dedi. Men hayron bo'ldim. Xo'p, mayli dedim. Va men Toshkentga kelib advokat olishga majbur bo'ldim. Qarz qavola bo'lib pul olib advokat oldim. Advokat o'zim bilan qatnadi. 2-3 marotaba keldi Toshkentdan. Kelganda maynavozchilik qiladi tergov Jumayev Farhod. Maynavozchilik qilib opa hatto telefon qilsam telefonlarini ko'tarmaydi. Ertalabdan kechgacha turardim. Va tergov jarayonida Issiqlik energiya rahbarim xodimlari hech qanday kelmadi. Va menga ekspertiza tayyorlandi imzolar bo'yicha. Ekspertiza xulosasi men tomonga odilona chiqdi. Odamlarni o'zining imzosi bo'lib chiqdi. Odamlarning imzosi bo'lib chiqqan paytida men tergov jarayonida rahbarim ustidan menga tuhmat qilgan mana bu rahbariyat xodimlari ustidan men ariza kiritdim. Hech qanday arizamga asosan rahbarimni ham chaqirmadi. Men ichki ishlar boshlig'i, nachalnik militsiyaga murojaat qildim. Kirganimda hammasi yaxshi bo'ladi, opa. Siz qatnayavering, ular keladi. Ular keladi deb menga muomala qildi. Keyin arizamni hatto o'rganib ham chiqmadi. Lekin ular hammasini prokuratura hammasi ularni chaqirib arizasiga asosan qilganda 228 1-2 qismiga menga nisbatan qo'zg'atilib tergov faqat meni tergov jarayonida sog'lig'imni yo'qotib halovatim yo'qoldi. Aybim hech qanday yo'q edi. O'tda o'zimga to'g'ri haqiqatdan xalqning imzosi, o'sha yurgan hududimni nazorat qilayotgan paytimda o'zlari imzo qo'yganligini aytib tushuntirib ariza kiritsam, hech qanday ular eshitishni xohlamadi. Tergovchi ular tomonga o'tdi. Nimani evaziga bilmayman. U menga sir va qorong'i. Lekin hech qanday ishxonamdan ham ular kel, faqat men o'zim borardim. Tergovda mana bu 3 kun meni chaqirishdi. 3 martadan 21 xil varaqqa qo'l qo'yib, o'sha tekshiruvlar o'tkazishdi. Lekin ular tushuntirish xati yozayotganda 238, 239, 240 moddalar bilan ogohlantirildim. Agar tuhmat qilsam yo yolg'on ko'rsatma bersam deb ularni ogohlantirilgan. Lekin ular shunga qaramasdan tushuntirish xati yozib berishgan. Hozirgi kunda ishlash jarayonimda ishga kelaman. Mana bu boshlig'im qandaydir meni tinchlantirishga anaqa qildi. Ya tuhmat qilishni arizani surovga o'tishinimi bilmayman. Men oqlanib, men tomonga ekspertiza xulosasi chiqqandan keyin rahbarim hech qayerga murojaat qilma, hech qayerga borma. Bizni ustimizdan arz qilsang, oxirgini o'ylab ishla. Pensiyagacha shu yerda ishlashni xohlasang, yo'q. Mana rahbarimga kirib, Husanxon aka, mana ekspertiza xulosasi, endi bu yog'i nima bo'ladi? Lekin hammasi tuhmat bo'lib chiqdi desam, yo'q, keyin endi do'stona til biriktirib ekalamiz, do'st bo'lamiz dedi. Men hayron bo'ldim. Va orada 1 yil o'tishini kutdimmi, bilmayman. Lekin men bu orada men bolnitsa Angren shahar 1-chi shifoxona markaziga, bolnitsa 1-chi markaziy shifoxonasiga kardiologiya va nevrologiya bo'limiga tushib davolandim. Bu tazyiqlar, tuhmatlarning orqasida ancha sog'lig'imni yo'qotdim. Orada uyda ham yotib qoldim. Yotib qolib, oyoq-qo'lim ishlamay qoldi. Boshimda farzandim turardi. Ayajon, hech qanday siqilmay, hammasi yaxshi bo'ladi. Hatto shunaqa narsalar bo'ldiki, nohaqliklarga chidolmadim. Keyin tez yordam avtomashinasi kelardi. Uyimga nima bo'lyapti desa gapira olmasdim. Hatto shunday
hayajon bo'lib qo'rquv bosardi, xavotir bo'lardi. Faqat yashashni xohlamasdim. Bu rahbarni qilayotgan xatti-harakatlaridan. Keyin men skori aytdiki, Angren shahar bolnitsasiga sizni olib ketamiz dedi. Va men Angren shahar bo'limiga 2-chi marotaba aprel oyida yana tushib qoldim. Qattiq kasal bo'ldim. 2017 yil aprel oyida men shifoxonaga tushib qoldim. O'tda meni qandli diabet saxir bo'lganligimi doktorlar aytdi. Va o'shanda siqilib, oyoq qo'lim yana ham ishlamay bolnitsada bir hafta shu holatda yotdim. Ular menga tez yordam ko'rsatishdi, qo'lidan kelgancha yordam qilishdi. Va orada ishga bordim. Ishga borsam tinchlik yo'q. Tuhmatlar qilishadi. Ishga vaqtida boraman. 10 ta 8 ishda bo'lsam, ishga kirish jarayonida eshikni oldida video kuzatuv bor. Shu video kuzatuvlarni ko'tartiringlar desam ham yo'q, hech qanday ustimdan yolg'on xayfsan, tuhmatlar to'plab rahbarim har xonaga meni ustimdan ig'volar, fitnalar uyushtiryapti. Korxonamizda bo'layotgan xatti-harakatlar kimga murojaat qilsam, ichki ishlarga boraman, prokuraturaga borsam, rahbariz ustingizga arizalar tushirgan deb tuhmatlar qiladi, bo'xtonlar qiladi. Ishchi xodimlar ustimdan arizalar tushiradi. Sirli energiya hududi profilaktika uchastka noziri, uchastka o'ylari meni tinchligimni buzib, kelib ketasiz opa, sizni sudga olib chiqamiz. Nimaga? Siz unday qilibsiz, bunday qilibsiz deb nima deyotganini ham o'zi bilmaydi. Ustingizga ariza tushgan deydi. Nimaga asoslanib desam, rahbariz va ishchi rahbariyat xodimlari ustingizga ariza tushirishgan deyishadi. Va bu rahbarimning xatti-harakatlariga chida olmaganimdan sog'lig'imni yo'qotib men yana davom ettirdim ishlash jarayoni, chunki ishlamasam farzandimni boqishim kerak, yolg'iz onaman, boquvchim yo'q, ota-onam yoshligimda vafot etgan. Ora-orada tez yordam keladi. Nima desam, kuni ora ertalab ishga kelganimda menga video kuzatuvlar tagida meni videoga oladi, syomka oladi. Nima haqqi bor? Prokuraturadan ruxsatnomasi bo'lmasa ham, hech kimni so'roqsiz ular meni videoga olishadi. Men bu ishxonamda millatchilik, ko'proq meni chetlatish, hammasi kamsitish, menga baqir chaqirlar. Hammasi bu rahbariyatim qarindosh urug'chilik bilan bog'liq. Men bu muhandis Eshanchayev, olim aka, Boboxonov, Yusufxon va mahsulot sotish bo'limi boshlig'i Bo'stonxon, Akilxonov hammasi menga ishchi xodimlar, ayollardan Pardayeva Dilnoza, Astapenko Taisa, Tatiana Ligay, bular hammasi birgalikda til biriktirib menga ta'ziq o'tkazishda davom ettirmoqda. Va shu ta'ziqlar orqasida yana ham sog'lig'im o'ta og'irlashib, oxiri muammolarim nima qilishni bilmay, men Toshkent viloyati prokuraturasiga, prezident virtual qabulxonalariga murojaat qildim. Murojaatlarim faqat qog'ozlarda qolib ketmoqda. Viloyat prokuraturasi chaqiradi. Hech qanday tasdig'ini topmadi. Lekin qo'limda 228 bilan qalbakilashtirish, soxtalashtirish to'g'risida menga nisbatan qo'zg'atilgan jinoyat ishi rahbarim arizasiga ko'ra qo'zg'atilgan. Lekin qo'limda ekspertiza xatshunoslik, O'zbekiston Respublikasi xatshunoslik Hadicha Sulaymonovani ekspertiza xulosasi turibdi. O'tda men yurgan 5-chi kvartal, 5-chi dom, 7-chi dom imzolari o'sha abonentlarni fuqarolarni o'zlariniki bo'lib chiqdi. Shu ekspertiza xulosasini ko'rsatsam-da viloyat prokuraturasiga bu siz qilgan shikoyat rahbaringizni ustidan tuhmat qilgani uchun hech qanday qo'zg'ata olmay ariza yoza olmaysiz, chunki sizni ariza yozish muhlatingiz o'tgan dedi. Chunki sababi rahbarim hech qayerga murojaat qilma, murojaat qilsang mendan yaxshilik ko'rmaysan deb men bilan do'stlashish holatda bu xatni tuhmat qilgan arizasi men buni muddatini uzaytirishini kutib kelgan. Va shu jarayonlar men o'zim sog'lig'imni yo'qotib, ishga borib, uyga kelib
Мен ішке келгенімде рахбарым уже хич қандай рахбарымны оқыген мұттахасыздығы лавазымы қам тоғыры келмейді. Ташкен вилаяты, Қыбырай туманы, ыстығлық манбайы баш башқармасы рахбары болып таянланды. Унымаға асосланып, үйерге отырген білмеймін. Қайырге қысы қолым етады, қолым етады, лекен сен хич кімін йок. Мен сені бар бір сығдырмеймін деп, ошы ерде қам гапырып отырады. Ішкі қадымлар шу гапты менге айтышады. Кіршіл әткені менге еткізілген моди ва манави зарады рахбарым ошы нахақ болып, тұхматтылар қылып, 228-ді қозғаттыры берген Аризачы Мухидинов Хусанхан Хашимханович рахбарым болған. Қазір күнде Ташкент өлкесі ыстығлық манбайда бөлім башлығы ва ошы ыстығлық манбайны башқарма башлығы болып ішлейді. У кеткеннен кейін шханамда онға ұзағырақ қарындаш болған. Хамда яқын десе хан болады. Ишенчаев Олымхан Ишенчаев Олымхан Ақылханович. Ва улар рахбар болып, ыстығлық манбайы рахбар лавазымға отыргеннен кейін олдинги Ишенчаев Олымхан Ақылханович бош мутахассис, бош мухандис бізге рахбар болып тайярланады. Хазіргі күнде рахбарым Ишенчаев Олымхан тазық өткішті давам еттіріпті. Менге хеч қандай тинчлік йоқ шхонамда. Ойлиқларимни вақтида беришмейди ва рахбаримга қўшни, ўша Мухидинов рахбаримга қўшни бўлган, ён девори ва узоқ қариндоши бўлган Бобоханов Юсуфхон. Ишенчаев Олимхоннинг укалари, Ишенчаев Муҳаммадхон насос бошлиги, ҳаммаси бир-бирига бошлиқ, ҳаммаси бир-бирига қариндош. Ҳозирги кунда qonunga umuman to'g'ri kelmaydigan ularning rahbarimni ham jiyani, ham yaqin ukasi, ham jiyani, ham yaqin qarindoshi Akilxonov Bostonxon rahbar o'rinbosari bo'lib tayinlandi. Men bulardan noroziman. Ular qanchalik avjiga chiqib ko'pchilik bo'lyapti, lekin menga ta'zim o'tkazishdan hech qanday bosh tortmayapti. Men qayerga murojaat qilsam murojaatlarim qog'ozda qolib ketilyapti. Men sudga murojaat qilganimdan keyin yana ham menga tazyiq o'tkazishlar kuchaytirildi. Har kuni ishga kelaman, ishga kelganimda qon bosimim ko'tarilib ketadi. Hatto qilayotgan qo'limda ishlarimni olib qo'ydi. Vazirlar mahkamasining 2001-yildagi 15-maydagi qarori bo'yicha tashkilotlar muassasalarga va korxonalarga qarzdorlik debitorskiy 10-31 sonli debitorlik qarzini undirish bo'yicha yurganimda, borgan joylarimda, tashkilotlarda, kollejlarda fuqarolarning qarzdorligi umuman mutlaqo noto'g'ri. Odam soni bir kishi bo'lsa, 3 kishi qilib kirgizilgan. Hatto o'sha ishlarimni o'z vaqtida qilib, sidqidildan o'z ishimga yondashgan paytimda tinchligimni buzib, qo'l telefonimga rahbarim qilib, qayerdasan? Tinchlik bor, qayerdasan? Nima qilyapsan? Zudlik bilan ishxonaga kel. Seni ustingdan tekshirish kelgan deb Issiqlik Qibray tumanida Issiqlik manbayida joylashgan rahbarimni qo'l ostidagi xodimlari Yo'ldosh va Nargiza kelib, meni tinchligimni buzib, ishxonamda uyatli so'zlar bilan haqorat qilib, meni tinchligimni buzib, menga nisbatan yig'ilishlar yig'ilishlar o'tkazib, hammani menga qarshi qilib, ya'ni yolg'on fitnalar uyushtirib, meni tinchligimni buzadi. Qani nimaga asoslanib siz meni tekshirishga keldingiz? Qo'lingizda buyrug'ingiz bormi? Deganimda hech qanday buyruqsiz kelib, meni tinchligimni buzib, meni nazorat qilib, bitta xonaga, bosh muhandisli xonasiga kirgizib, 8 kishi menga tinchligimni buzadi. Hatto u tinchligim buzayotgan paytimda nimaga unday qilyapsizlar? Hech qanday, men faqat respublika ko'rishini, respublika tekshirishini so'raganman. Bu korxonaning ichki nizomini, ichki tartibini, bosh hisobchini, ekonomisti xonasini, har bitta xonani sinchiklovlik va adolat yo'li bilan
tekshirish ishlari bor, vajlarni ko'rsatib, o'sha qarindosh urug'chiligi, hatto korxonamizda bo'layotgan mana bu o'sha ishlayotgan ishchi xodimlarni oylik maoshlari to'la tek qismi yo'qmi? Mana shularni hech qanday hech kim tekshirilmaydi. Tekshirganda faqat issiqlik manbai boshqarma boshlig'i o'sha bizga sobiq rahbar oldingi bo'lgan Muhiddin Husanxon, yana o'sha o'zini qo'l ostidagi xodimlari yuristi kelib, kasaba uyushmasi kelib, hammamizni yana ham tinchligimizni buzib, mana shunaqa yig'ilishlar o'tkazib kelyapti. Yig'ilishda faqat shu yolg'on ko'rsatmalar, hech qanday hech kimga yordam qilmasak ham yordam qilamiz degan mana bu nima desam, yordam qilyapmiz, mana kimga yana yordam qilaylik deb o'z-o'zlarini yolg'ondan ko'rsatishadi. Mazkur holat yuzasidan 2016-yil 9-oktyabr kuni Angren shahar prokuraturasi tomonidan issiqlik energiya duk xodimlari va rahbar arizalariga ko'ra 228-moddasining 1-qismi, 228-moddasining 3-qismi bilan jinoyat ishi qo'zg'atilgan. Xatshunos Xadicha Sulaymonova nomidagi Respublika sud ekspertizasi markazi tomonidan o'tkazilgan sudga oid xatshunoslik ekspertizasining 07.08.2017 yildagi nomer 33/63/1 sonli xulosasida 2016-8 iyun kuni Angren shahar 5-daha 5-7 uylardagi 3 rasmiylashtirilgan aktlarning har ikkalasini shu men tomonidan to'ldirilmaganligi aniqlangan. Mazkur jinoyat ishi bo'yicha menga tuhmat qilgan paytda men gumonlanuvchi bo'lib gumon tariqasida bo'lib jinoyat alomatlari aniqlanmaganligi sababli jinoyat ishi O'zbekiston Respublikasi JPKning 83-moddasi 2-bandiga asosan harakatdan tugatilgan. Lekin hech qanday rahbarim qilgan arizasiga yuzasiga tuhmat bo'lib chiqqan uchun rahbarimga hech qanday qonuniy chora ko'rilmadi. Lekin men mana bu hozirgi kunda fuqarolik Ohangaro sudiga da'vo arizasi kiritilgan. Da'vo arizasida ular e'tiroznoma kirityapti. Issiqlik manbai rahbarini qo'l ostidagi yurist bir ayol kelib, men tanimagan bir ayol kelib, ishonchnoma bilan kirib, sudda e'tiroznoma berilyapti. E'tiroznomada ko'rsatilgan ular e'tiroznomasida organ xodimlarini ayblashyapti. O'sha rahbarim Muhiddin Husanxonning arizasiga ko'ra menga nisbatan jinoyat ishi qo'zg'atilyapti. Lekin ular ariza qilmasa qanday menga jinoyat ishi qo'zg'atilgan? Hurmatli prezidentimiz Shavkat Miromonovich, menga amaliy yordam berishingizni so'rayman, menga ko'mak berishingizni so'rayman. Sizni qo'l ostingizdagi rahbarlaringiz o'sha Ohangaro fuqarolik sudi raisi meni tomonga adolatli hukm chiqarib, meni davomni qanoatlantirib berishlaringizni so'rayman. Sizni ko'magingiz kerak bo'ladi. Men yolg'iz onaman. Kimga dardim aytishimni bilmayapman. Qayerga murojaat qilsam hech qanday chora ko'rilmayapti rahbarimga. Lekin tasdiqlari davom etilyapti. Shu menga amaliy yordam berishingizni so'rab qolaman. Shu murojaatimni, video murojaatimni e'tiborsiz qolmaydi degan umiddaman.